Alright, hello you guys. Bize A+ Academy üzerimizde en yangi proyektimize start beramiz. And bizani birinchi mehmonimiz of course one and only Shokhrukhmirzo Xorazmdagi. Yeah, Let's it's me. go. Let's go. Yeah. Birinchi IELTS'dan 9 olgan sahibimiz bilasizlar. Shuning uchun bugun ularni miyalarini pick brain etamiz. Like picking his brain. Okay, first of all, Shohrukh, how are you? Doing good, but tired. Keyin beyde köp questionlar tuttu şularını sebersem bu IELTS'ın çaklım gün gitti de gelle bakayım. Onlara ne diyorsunuz? Bir gün gitti. Bir gün IELTS daha çalışma. Bir gün daha. Azanda oturdum, egzamin tapşırdım. Ertesi rezultatlar çıktı. Of course guys. Lucky olsanız da bir gün daha alasılar. Anyways, right now hasını background bilen başlasak. Neyse köpçilik adam basın neyden başlanırsa kızıkalı. Üzüzde background'ı geplep verseniz like when did it start? Right? Kaçandan başlayıp haklap başladınız? Yeah, I have to admit the background was so tough. I got this painstaking process, long process, dumuzin boğan process. Lekin məktəb vaxtı qızıqlı yeri mən angliskiga onca qızıqmağamman və yaxşı öyrənməyəmman. Doğrusu matematikada zoradım. Respublikanski olimpiyadalarda köpləb müsabaqalarda birinci oranlarını alğanman matematikadan. Və after graduating school, like I started thinking about learning English. Maybe my critical thinking and analytical thinking, which I advanced with the help of mathematics, possibly helped me to excel in language learning as well. Sure. Yeah. So great one. Şimdi birinci skorunuz hamma biladi. It was 6. Ben Yeah. 6, right? Ki gençli 6 algan studentlar ben özümden bilemeyin. Bilası 3 ilden mat için getirme. Anyways, alta gallarda demotivasiya oladı lan. Ola 9'a push etsə yine içinde desire bu muydu? Lekin sizdə ne o push olgan? Yeah, birinci skorum aytıb ötkəngin 6 bolğan. Bu long time ago. Ve o vaxtda doğrusu IELTS 7.5'ni dahi imagine et olmasadik, oyla olmasadik. Even dreamimizda mesela hazır IELTS öyrənib başlayan adamın 9 görüyorduk. O dreamında görüb bilədi. Lekin bize dreamimizdan 7.5 and 8 degen skorlarını doğrusu görüb bilməyəmiz dahi. Bizəni dream, like my dream was 7. And I kind of ended up scoring 6. Well, satisfaction barada bərabər, səbəbi birinci attempt. Lekin köpünç aytamız, üzünə yaxşı krugni, yaxşı coralar tənləb alış gərəkdir. Mən şu tərəfləmə lucky edim. Şu vaxt krugumda yukarı skor alğan coralarım köp bolğan və şulara qarab mənəm motivation alıb. I kind of somewhat wanted to compete with them, you know, also. Və further öyrənib başlağanman və yenə bir dreamim was to start teaching. Özümü rastladım şu dum try etişini xaqlağamman teachingdə. And 6 wasn't enough, let's admit it, for starting teaching. Və yenə oxub, öyrənib başlağamman və ikinci skor 7 bolğan 7. Then 7.5, 7 yarım, 2 mərətəbə. Bundan keyin 8 və 8, 5 mərətəbə. Ucu proses uzunlaşqan. 8 yarım, no... Yeah. It's so many times, guys. So many. Okay. I lost the count. Seriously, bilməyəm. Lekin konkret 15'dən köp 8 yarım boluşu gərək. Bilədonum, speaking 8 yarımlarını özü примерно bir 7 yarım, 8 mərtə speaking 8 yarım və 7 mərtəbə writing 7. Ladies and gentlemen, very high score. Bilədonlarım, So, great one. Now, bir de questionlarımızdan birinde əsasən üzərimiz autoriyədən, studentdən gəlişkəmiz. They asked a lot of questions about your university, especially abroad. So, can you talk about that a little bit? After scoring 7, I wanted to study abroad. That was my lifelong dream. South Korea en accessible variantıdır şu vaxtda. Because mən rich family'dan gəlməyəm və o vaxtda hazır gün katta scholarship proqramla, məsələ EUF deyimiz, El-Yurt Ümidi scholarship proqramı bolmağan doğrusu. Və en accessible money tərəfləmə, travel cost South Korea bolğan. Lekin vam əgər də kontraktda giriş halətində mən üçün accessible bolmasadı doğrusu. Və mən lucky boldum şu vaxtda scholarship uçub ağaman Chonnam National University in South Korea. Yeah, full scholarship. Lekin başqa travel costlar, hamması accommodation was on me. Yəni mən özüm şu rasxotlarını başqasına töləgənmən. Oxuş davam etdirmədim. İndi mənimcə bu köprək qızıqlı olsa gerek. Avaz ona girəmiz. Neçə yaşınızda getkənsiz? Birinci çet məmləkətə.
18'i girmədim oxşaydı yadımda. 18'e girməyirlər qeys. 18'e Kisab kollejni bitirgəndən birinchi yılım yadımda şu vaxt çetə getişdim xaxlağanman. Üydəkilər üyərişini xaxlamağan və Özbek universitetə tapşırasan deganlar, girsən qalasan deganlar. Yadımda Özbek universitetə tapşırıb işləmin çıxmadı. Ya oxşa girməslik üçün matematikada yaxşı bolğanmanda narkoz iqtisada tapşırdım və yaxşı işləmin köp savallarını ötürüb verib çıxmadım. Okay, great. Yeah. Now, şimdi de şuna topikte vaxtımız yaplaşıytalı. Why did you drop out of Korean school? I mean college, of course. Atmosfera doğrusu mənə yakmağan. Universitet tənləşdə adaşxanım qısayken mən barğanıyım. Koreyaga bardım, Guangzhou şəhri, Chonnam Universiteti. Barışdan aldın, yaxşı impressionlarım var idi. Barğanın şunun bir məhəlləyə düşdüm, Özbek məhəllə. One ötsen, assalamu alaikum, one ötsen. Assalamu alaikum. Yeah, Uzbeks are just everywhere. İşim bilmem. Ya derse belki ben üniversite hududunda yürüsem zor bolardı durma. Derse barsam ya şu Özbekler üniversitede köplikinden özlerine bir klas açıp koyupdular. Özbekler var ders. What might'ım necəp yürüp mən bir də və qarab Türkmen compare edəsən özünə. Vaxt üçün IELTS band 7 yuxarı bolğan, vaxt 7-in var idi və köpçülikə qarab Türkmen həmmə yerdə IELTS-siz gəlgənlər, köpçülik 5.5, 6 və grow etməslikə məqsəd Türkmen. Və məlum müddətdən keyin uydan alıb gələn pulumam tügəşlikini biləmən, işə çıxış gərək. No işəm çıxıb görün, normal işim ama. Mən koreys dilini bilməyəm, bilməyən gəlmən şu vaxtı və işə çıxıb gördüm. Bir gün, 2 gün işləb görgənəm ama bu iş doğrusu bunun işini atıb və bir vaxtda təlim alıb, ösüb, ertən Özbekistana gəlib bir нәрsə atışa gözüm yetməgən. Şunun üçün I decided to drop out of my school, but I still had the dream of studying abroad. Ya, keyinçəlik şunun üçün Xitaya. Xitaya, of course. Xitay haqqında in detail gəpləb bərsəniz, studentlərimizə faydalı olar, I believe. Ya, qayıtıb gəlgənimdən keyin, Koreyadan qayıtıb gəlgənmən Xitay variantı çıxqan. Biraz vaxt yenəm teaching etib gördüm, lakin still şu chetdə dum oxuşuna. Koreyadan gələn keyin bedəb teaching etkənsiz? Ya. Kegin Xitayda. Ya, 1 il davamında Koreyadan qayıtıb gəldim və 1 il davamında teaching etkənmən, lakin mən də şunu atmosfera özgərtirib duruşa şunu bir mayıllıq var. Köpüncə atmosferi özgərtirməsəm, stress olub, başqa olub, bir xillik olub başladı. Və Xitay variantı çıxdı. Xitay variantı özünə attract etdi. Səbəbi that was government scholarship. Everything was included in the scholarship itself. 100% scholarship. Yeah, accommodation, living costs, even they promised to provide me with the job, language courses. Həmmə нәрsə full inclusive. Chinese government scholarship idi. Və dum attracted bolğanma yaxqan bu variant. Səbəbi aynən Koreyada mənə yaxman нәрsə həm oxub, həm işləş keyin idi bu prosesdə və Xitayda özümni faqat oxşab barışın mümkünlüyünü feel etdim ama bu nərsəni atmam bildim. Şu qısqam when I went to China, like I didn't know even how to say ni hao, that's hi in Chinese. But after 8 months, I could successfully learn Chinese. Within a year, I took HSK5, that's C1 level. Və universitetin özəmdə bu history'da kəmdən-kəm boluşu. Ən bir prestigious Beijingdə caylaşqan, Pekində caylaşqan universitetidir və kəmdən-kəm halət boluşu admit etib with the excellent student awardlar bilən Chinadan qayıtıb gəlgənmən. Yəni şu yuqarı academic excellence bilən. Of course, to be clear, nöldən Uma Nihao dediniz ki, Nihao değişten bölümünü durup 8 ayın içinde nölden. C1'a çıkansız. Bu admit etəmiz tak bir nərsini language öyrənişini özünü doğru düşüngən adam, doğru language öyrənib bilən adam, любой tildə öyrənsə boladı. Məsələn, mən getməsinə ingilis dilini bildim, ingilis dilini yaxşı öyrənəmən. Və ingilis dilini öyrənişdəki metodlarım, you can say Chinese is completely different to English. Yeah, use-wise, they are not kindred languages, you know. They can still birinci dilini öyrənən adam özünü ikinci dilini asanraq öyrənədi. You develop some kind of strategies. Yeah, üçüncü dil bundan ham asanraq boladı because the same strategies can be applied in different languages. Və birinci dilini özün ana dilini yaxşı biliş halətən bir də mühüm rol oynayır. Ya, ikinci dilini yaxşı.
Aslında semantik memory, semantics bak yine. Semantics hali Özbekçe'de spelling, üzünün tilinde spelling hata yazıp, İbandı İngilizce'de essay bilen report yüzden bilseniz gerek. Yes. Şu için balla mektepte. Like Student. study mother tongue. Ya Telegramda ruxsat sorab yazıb durdu. Downloadlayın, neyin. Bir 500 dana imla xata boladı. Özü 5 gəp yazadı. Özbekçe'de üzerine Yeah. native language'de. Yeah. So birinci tilini şimdi advanced sürgensek, ikincilere easier boladan Asan boladı, yes. Of course, great one. Now, in this show'da Xitaydan ham geldiyiz. Successfully C1'larını alıp, Xitayçana öğrenip kısa vaktin içinde. Now, how A+ Academy was founded? Neden geldi çıktı bu? Yeah, A+ Academy, I decided to come back to teaching. Doğru Chinese language'im zor bo'lgan qaytib kelgan vaqtim bir qancha ishlatib ko'rdim. Xitoy tili bilan ham birga bajariladi uni ishlarni xitoylarga tarjimonchilik etdim va narsa oldirdik, boshqa etdik. Biroz ishlatdim, lekin something inside, you know, still urges you to follow your passion, and my passion was teaching, all the time teaching. Then shu vaqtdagi yonimdagi birinchi studentlarimdan Hamdan bilan birgalikda yana A+ Academy nomini birga topganmiz va teachingni boshlashga shu qaror etdim. Bir xona oldik arenda, bir xona. Shunda biz spesifik nechanchi yilda boshlagansiz A+ni? Yillar bilan hozir yaxshi emasman. 9 avval sanalgan matematikadanmiz. Evet. Qarasak 5 yıl doldu A+ adına asas salınğana, lekin teaching başlaganıma 8 yıl boldu. Shunda oku merkezi 5 yıl, o'zingizning birinchi experience'ingizda 8 years ago. Well, shunda A+ Academy'ni found etilganda exactly 5 years bo'ldi, shunda more or less. Lekin teaching başlanğanda 8 yıl bo'lgan. Yes. Shuncha oku merkezinin arasında A+ ne uchun successful bo'ldi polis bizning regionda? A+ tarixi haqida gapirsam, men prinsiplarim bor o'zimning. Şu found etilganimizdan bana men filial açış haqqında kam o'ylaganman va почти filial açmağımızam ko'plab variantlar va boshqalar bo'lsam. Studentlarni qabul etib, har bir student bilan agar o'zim ishlab bilishi ko'zim yetsagina, o'sha gruppalar ochib, ya'ni shuncha student olib tashlagandan keyin daftarini o'zim tekshirib bilisha ko'zim yetsa, personal ishlab bilisha ko'zim yetsa, shu guruhlarni olganman. Ya'ni postoyanniy sifat asoslab ishlab keldik va eng bizani stand out etishimiz degan bir narsa o'quv markaziga aylantirganimdan keyin ham o'qituvchilarni tanlab olish jarayoni boshlanadi va o'qituvchilarni tanlab olganda men hech qachon chetdan kelganlarni prioritize etmaganman. O'zimni studentlarim sabab ular o'zimizni ichimizdan prinsiplarimdan xabardor bo'lgan, men ta'lim berishimni ko'rgan va nishati shu sifatni postoyanniy prioritize etishimizni tushungan, afzal ko'rishimizni bilgan bolalarni men olib, o'zim kadrlarni tarbiyalab va verdim. Bu kadrlarda yana bular ham shu o'zlari handle etib biladigan darajada studentlarni berib, ko'paytirib bermagan holatda sifatni saqlab kelyapmiz va rezultatlar shuning uchun ham A+ da yaxshi. So of course in this topicimizda language teaching aytibmiz-ku. Shu classroom managementni gaplashsak, bu yerda teacherlar bor, they are too strict and some of them are too humorous. Let's say shu arasında balance bo'lishi kerakmi yo faqatgina strictdan yo faqatgina entertainer tarafına ketgan deysizmi? Bu language teaching, effective language class haqqında shu 8 yillik experience'im davomidan aytsam, shunday momentlar bor, bizi strict bo'lishimiz kerak. Gruppaga moslashgan holatda. Yaxshi teacher moslashib biladi. Shunday momentlar bor, entertain etib bilish kerak. Shunday momentlar bor, motivate etib bilishi kerak. Student yaxshi teacher should be flexible. Shu flexibility so'zi o'zi ko'pincha teacher bilan shunday associate etilishi kerak bo'lgan so'zlardan biri bo'ladi. Lekin language class bugungi kunda ko'p ko'rib turibman, faqat tushuntirish va tushunishdan iborat bo'lib qolib turibdi ko'plab. Uzun katta heavy booklarni kitoblar tanlab olinadi, daska to'ldiriladi, qoidalar. Masalan, menga palangada tayyorlandim deb student kelib turibdi. Grammatika chiqqanman men dedi. Grammatikani даже English speakerlarni o'zi chiqmagan. Of course. Ular nima chiqqan? Ular kitob chiqqan. Yaxshi deyman. Bir kitobdan 8 dana zamon bo'lgaysi bo'ldi. Ya, og'zingni ochgan desam, hali 2 gap aytib berilmaydi. Haqiqiy language o'rganish tushuntirish va tushunishdan iborat narsa emas. Bu
practical bo'lishi kerak. Yaxshi teacher shu narsani grammatikani shunday aytib o'tadi, kitobdan emas. Practical atmang. Ya, shunday resurslar topadi, darsda shunday aytib qo'shib qoladi. Sen bilmagan holatda kallaga уже o'rnashib boradi grammatika. Va biz hamisha aytamiz, kallamiz biza o'ylagandan more capable, you know. Sababi biz o'zbek tilini, даже birinchi tilimizdan grammatika kitoblardan o'rganmaganmiz-ku. Eshitib, practically atib, atmosfera bilan gapirishni boshlaymiz. Birinchi tilni hech bir ota-onamiz yosh vaqtimizda bizlarga so'z yodlattirib, grammatika kitob qoidalar berib natilmagan. Ya'ni tilni tabiiy o'rganishni, shuni to'g'ri yana aytdim, metodini bir tushunib olgan odam keyin davomiy tillarni o'rganadi. Men shuni tushunganimdan keyin angliskini o'rganib, keyin Xitoy tilidan C1 level aynan shu konsept bo'yicha chiqqanman. So great mashina faqatgina theory emas, bunda practice ham fokus etish kerak. Of course, keyin shu the teacher chaqlim excellent bo'lsam, baribir, you know, kind of bad attitude-li studentlar bo'ladi-ku. Shularni nofil bildirasiz. Masalan, hozirgi studentlarni bilamiz, social media is addiction, you know. It's an epidemic. Bütün especially young people günne 8-6 saatdan başka teammate'larımız ama aytırıyordu. Ola studentlarni çıkartganlarında günne like screen time 10 hours a day. Üstü günde 24 saat bu. 10 hours a day. Can you believe that? Like shunday attitude'lar bilan shlanshab handle atamiz. Shu daraja perfect bo'lsak ham. Ya, shunday studentlar bor aslında bilman, no ko'raman like 10 hours, god damn it. Va qiziqligini bilasanmi? Ulardan so'rasang, "Nechun dars etmeding?" desa, "Vaqtim bo'lmadi" deydi. Vaqtim bo'lmadi deydi. 2 blok tayyorlab turibman hozir deydi. 2 blok amal o'lmay turibman teacher deydi. Menimcha bu hammasi maturity, studentni o'zini tushunish, tushunmaslik. Bir misol sifatida aytaman. Universitetda shuning fakultet, shuning glavnisi menda tayyorlanib ketgan yoshi katta odam, shu misol sifatida ayting. Bu responsibility va maturity. Agar vaqt taraflama gapirsak, menimcha shu odamni vaqti bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Sababi oilali, birinchidan yoshi katta, endi oilali odam 6 bozor babi oila bilan bo'lasan, xarajat edasan, keyin universitetda fakultet glavnisi bo'lib ishlash, shuncha odamni boshqarish, dokument ishi, dars berish, keyin jarayon rostdan hammasini birga juggle the work with studies with family. 3 ta responsibility bor. Va men family work study. Doğrusu ishonmayman bu odamni yaxshi rezultat olib bilishini boshda. Va darajasi dumam zo'r bo'lmagan. 4 oylik express gruppama qo'shiladi bu odam va qisqa 4 oy baribir 0 dan boshlash uchun qisqa qaraladi baribir. Shu bir holat yodimda qolgan shu odam bilan associate etdim. Dars daftar writing yozib kelgan ekanman. O writingni u odam shu kuni yozib kelgan, lekin tashlab kelgan bo'lgan. Ko'p studentlar aytadi, men dars atdim davomlar, lekin uyda qolib ketdi bahona. Bahona aytadilar, eng ko'p aytiladi. Bu odam uyda qolib ketdi deb turibdi. Keyin men aytdim, yaxshini hurmati bor. Boshqa yoshlar ko'pincha uyda qoldi, chiqarib berishim mumkin, lekin yaxshig'a keyingi darsda ikkalaringiz giring deb turibman, lekin darsga girishni xohlamayman turibdi odam. Men Shohrukh hozir darsga girolmayman, sababi writing tashlab keldim. İçindeki responsibility. Uyga borib, shuni ikkalaman, keyin giraman deb, sho'da dum hayron qoldim. Uyga borib, rostdan daftarni olib kelib, ko'pchilik hozir uyga borib ikkalaman desa, yoshlarmi yo'lda yo qolib ketadi bir ya PlayStationga kirib ketadi, ya boshqa ish etadi. Uyga borib, daftarni olib kelib, men to'g'risi shokka tushdim va qisqa muddatda 4 oyda 6,5 dan olib yetmadi bu odam. Va menimcha responsibility shu narsa. Yoshlarga u tavsiya etaradik, birinchi responsibility hissini paydo etib olsak, atib turgan ishing, ya'ni mas'ul bo'lishga ko'zing yetsa boshlash kerak. Gereklikini tushunsang bir narsani boshlash kerak. Agar prosta birov majburlab turgani uchun atadigan bo'lsak yoki qiziqishimiz bo'lmasa bu narsani atmaslik kerak. Yes. Yeah, qiziqish. I always urge my students to follow their passion. If you're not interested in language learning, don't do this. Just quit. Yeah, if you're interested in Instagram, just follow your passion. There are lots of people making fortune out of Instagram as well. Yeah, create reels, do something that matches your interests, aligns with your priorities. Shu narsani ko'p aytaman studentlarga. Exactly.
To be more clear, yana işe student edit bo'yicha kelsak, masalan bizda darslar 4 gün bo'ladi-ku 3 soatdan. Yeah. Lekin ko'p studentlar o'ylaydi, parentlardan shu xato ideology bor. Prosta o'quv markaziga kelsa, pulni bersak, masalan bir oyda 20 marta, 16 marta kelsa, language magically develop bo'lib qoladi deb o'ylaydi. Lekin this is wrong, you know that. You know the best. Right? Shuni nishab instillasak bo'ladi, nishab o'rgatsak bo'ladi bolalarga. Asosan development, masalan biz imagine etsak, teacher is a steering wheel. Teacher bir de rule bo'lsa, studentlar gaz oladidan, biri istayishmaydi-ku. Agar da rule olmasa, olib borib gaz uradi. Agar da bana teacher o'g'lab yotsam, baribir o gazni basmasa foydasi yo'q. Shu homework atish bo'yicha, nishab, nishasak bo'ladi. Homework atish bo'yicha urush. Beni kutlashingiz kerak. Studentlarni hozir urib bo'lmaydi. Shundan ota-onalar keladi, uning gaplar hozir avvalni gaplari, go'sht saniki, suyaki meniki dedilar. Yo'q, uning gaplar bo'lmaydi. Hozir urush, boshqa atish. To'g'ri, yondashib berish kerak va yana aytganimning mas'uliyat hissi, responsibility va motivation uyg'otish, hozir harakat etish kerak. To'g'ri, language classda agar umuman xo'p yo'q bo'lsa, rostdan o'z studentdan kechish kerak. Men o'zimni ishchilarim, ya'ni sentrimizda ishlagan boshqa o'qituvchilar ham shu narsani ko'p aytaman. O'qimin turibmi? Etishato'lmin turibmi? Hamma chorani atib ko'rding. Albatta, urushdan tashqari, parent ham xabardor etildi. Sababi bunda ko'pchilik ota-ona hamma mas'uliyatni o'qituvchiga tashlab qo'yajak bo'ladi. Bu narsa xato. Sababi bunda o'qituvchi 30 dona, 40-50 dona bolaga ham otalik, ham onalik, ham o'qituvchilik etib bilmaydi va bu progress ham ota-onadan, ham o'qituvchidan bo'ladi. Va o'qituvchi to'g'ri ota-onani xabardor etib turibdi. Endi balada umuman qiziqish, yangi gap shu. Qiziqish yo'qmi? Bu balani o'zidan natish kerak. Qutulish kerak. Men ko'pincha aytaman, sentrimiz, yana aytganimdek, sifatni o'ylaganimizdan keyin biz prosta qiziqmaydi 30-40 balani bir xonaga diqib, pulni oldikmi? Oldik. Boyib turibmizmi? Boyib turibmiz. Unda lekin ishlasak, ertang rezultat ko'rsatadigan joyga keladi. Keyingi sezonimizda rezultat bermasak, shuni sentrlar bor hozir yana shaharda chiqib turibdi. Bir gün wow, boom atib, bo'g'irda atib, hamma eng zo'r social media, eng zo'r blogerlar, reklam, hamma narsa chokki. Egalari biznesmen, o'zlari teacher emas. Endi shuda zo'r aytishonni, boshqa o'qimaysiz haqida ham gaplashsak, bilasiz, hozir eng ko'p biznes, menimcha Xorazm hamma ishi townlarindagi apteka bilan o'quv markaz. Innovatsiya bizdan o'quv markazining ko'zini yursangiz, dakansa 15-20 o'quv markazi bor. Ne için köpeğe gitti? Ne için hammasi 7 dalgan üzüçe okumayacak oldu? Zor biznes, konkret hazır oku merkez, canlı biznes bo'lib turibdi. Sal даже 7 dalgan deb tursan, 7 almagan adamam. Qo'lida ozgina puli bo'lsa, hisob kitob etib, keyin palan o'qituvchi topaman. O'qituvchi topisham hozir qiyin bo'lmay turibdi. O'qituvchi emas, aytalik 7-8 alding deganam sen o'qituvchi etib qo'ymaydi. Aytalik qiziqishi bor odam topish qiyin bo'lmaydi. Qiziqishi borlar ko'p. Teacher bo'lajaqlar ko'p. Men kunda keladilar Shokhrukhmirzo centerda ishlayman. Rezultatim falan boshqa, lekin na interpersonal skill bor, na bir boshqa narsa bor. Уже teacher bo'lgan odam ko'rinishidan уже ma'lum bo'ladi. Bir demo dars bersang, уже сразу ma'lum bo'ladi o narsa. Men o narsa kadrlarni o'zim studentlarim ichidan oylab, yillab kuzatib, shu hissini bilib keyin biza A+'a ishga taklif etaman. Chetdan o'tgan aytganni odam olmayman. Lekin shu pul maqsadida center ochilib turibdi va ko'pchilikka tavsiya beradim agar center tanlashda. Endi men A+ tanlanglar deb hozir reklama urjakim yo'q, sababi bizada уже ko'p nalarimiz. Full 100% thank you. Yap, dolu уже o'zini tanlasak ham, tanlamasam boshqa ko'p odam bizdan ishonib tanlab turganlar bor, lekin boshqalar shu o'quv markazini o'zini egasini e'tibor beringlar degan bo'lar edim. Ya'ni egasi shu biznesmen yoki o'zi shu teachingdan chiqib, shunday deb yuritib turgan odammi? Sababi biznesmen odam, men ko'p takliflar bilan chiqadi biznesmenlar. Shokhrukhmirzo o'quv markazi ochib beraman, dataman yuritib ber, aylantirib ber, даже yoki частный maktablar, unalar ideyalari bilan chiqib turibdilar. Yaxshi teacher aylantirib biladigan mendan odam baribir biznesmen odam bilan kelishib ishlab bilmaydi.
So ular profitda fokus Ya qiladi. bizani baribir prinsiplarimiz bir-biridan mos tushmaydi birinchidan. Agar biznesmen odam o'zi dokonsa yuritib boshlasa, o'zi dars bermaydi, faqat shu narsa bilan yuritdi. O'zicha yuritib turibman deb o'ylab turibdi. Yani aytganing to'g'ri. Internet zo'r, voice atadi, blog zo'r, marketing. ya marketing zo'r, hamma narsa zo'r, promotion zo'r. Lekin tushunadigan odam bir kun darsda o'tirib ko'rsa o'zi biladi. Va 6 oydan keyin ya ekzamen topshiradigan, rezultat oladigan yerga kelganda hamma narsa clear bo'lib qoladi. Va shuning center adashib 5,5-6 olib qolsam, hozir storylar aytib yuribdilar ko'plab centerlar, kinolar olib, film success story 6 uchun. Ya 6 zo'r achievement, lekin biza videolar lekin words emas. Ya yaqinda bir studentim 8 olgan, даже rasmam tushmadim o'xshaydi birga. Bu narsa shuning bo'lmadi, sababi olib o'zini mehnati birinchi o'chirdi, hamma kreditni o'zlarimiz olib bilmaymiz va o'sha ko'rib turibdi ko'pchilik nechik rezultatlarni ko'rsatib turganimizni, u bilan kino olib uni zo'ratda boshqatda marketing urmasak ham rezultat ko'rib turibdi. Bizani ya'ni sifat chiqadi 8 olgan odam o'zi chiqib turib 10 joyda 10 donish aytsa bo'ldi, men A+ Academy'da o'qib 8 oldim desa. Ya bizani Instagramimiz shu narsa, peer effect deymiz, ha? Yani peer effect bizani Instagramimiz bo'lib turibdi. Bizani marketingimiz aynan shu narsa bo'lib turibdi. Of course, masalan birisi 7 olsa, u borib qandashdan esa qanday chiqolmaydi, shundan tahir qilamiz. Keyin exactly Stanford studentlar orasida bir saying bor, bir quote bor. Men Stanford apply etishim sabab bo'lmasa, marketing, ishi Stanfordda topshirishim marketing, lekin ular girgandan keyin xonada qolishim sabab bo'lmasa, professors degan. Okay. Million student kelsam o'qimay kelsa, baribir birinchi, ikkinchi lessondan keyin kimni kim ekanligi, obvious bo'ladi-ku. Ko'psa filial ochib yotibdi, hozir dum ko'p story, lekin даже arenda to'lolmayin, zdaniyani qayta topshirib yurganlar ham ko'p tarixini eshitib turibmiz. Oxirgi to'g'ri aytaman, 1-2 yillikda 9 olish xohishi paydo bo'lib, harder ishlab boshlaganman va bunda shu writing va speaking bilan ko'proq ishlash. Sabab listening reading undan oldin ham ko'p 9 chiqarganman, writing speakinglar bilan ko'p ishladim oxirgi 2 yillikda. So great. Now as I just 9 olishga 10 yil ketgan, uni storiesini we know well. Hamma yaxshi biladi. Lekin studentlar bilasiz, o'zini level intermediate trials bo'lsa, o'sha galatdan, advanced kurba kerak. Ya bo'lmasa 2 oyning ichida, 7 dan so'ng o'lib qolaman degan gapni aytadi. Why do you think shunday qo'ydilar? Nachinsa matematikada yuzdan bilasizku, matematikani 8-klassdan boshlab, takansa, 11-klass 3-4 yillab o'qidilar. Lekin language learning again, especially IELTS by the way. İşte pre-IELTS gruppadakilar birden advanced sekrecek oladı. Ki 3-4 ay okup verse ucu kakbutta uyindekiler hem pressure berip başladı. Ne için şimdi mentalitet bu? Language learning arasında. What do you think? Language learning'de again salıştırsak yes, matematika ya başka narsa o'rganish bilan bizda aniq darslik yoki aniq ish narsan chiqsang, ma'lum bir levelga chiqsang bo'ladi degan aniq narsa yo'q bu yerda. Shuncha kitob chiqsak ham baribir ma'lum levelga erisha olmasligimiz mumkin. Umuman kitob chiqmayin, yuqori levellarga erishish mumkin. Men hamisha aytaman, o'zim personally have never ever worked with grammar books, believe me or not. Ma'lum levelga chiqish uchun hech qachon uning og'ir grammar kitoblar, I learned them from contextlardan shunday o'rganib. Kitob o'qigandami nima endi? No, endi ko'pchilik tez olsa bo'ladi deb o'ylaydi, sabab hozir ko'plab sentrlar haqida gaplashdik, marketing shu narsani berib turibdi. 2 oyda 7, 4 oyda IELTS 7+ olib beraman. Men bir narsa aytaman, yaxshi student gap turibdi. Men sen 2 oyda 7 olib beraman deb sen hozir olaman, 2 oy pulingni olaman deyman. 2 oy topshiradigan yerga kelding deyman. Topshirding ekzamen, 7 olmading deyman. Nishatib bilasan meni deyman. Men ko'pincha shu savolni beradiman. Nishatib bilasan meni? Ya, nishatib bilasan, shunday deb oldim. Va boshqa shu sentrlarni nazariyasi ham, konsept ham shuning bo'lib turibdi. Marketing ham nishatib bilasan. Suvda berib bilmasang, men 7 deb beraman deb aytib qo'yadi, olib bermadi deb. Nishatib bilasan. Shuning uchun to'g'risini aytish kerak. Ma'lum leveldan boshlab, necha qilib vaqt ketishi. Endi o'zlarimizni center haqida gaplashsak, o'rtacha 3 oy, 4 oy general English bizda o'tilib turibdi hozir. Ya, keyin 2 oy atrofida pre-IELTS darslar o'tamiz. IELTS standart gruplarimizni o'zi o'rtacha 4 oylarda bo'lishi, lekin men hamisha aytaman, studentlar baribir qaraydi u. Masalan, общий sen 8 oy chiqib tursan, 0 dan boshlagan holatda yoki 1 yil chiqib turibsan, bu 100% garantiya result bermaydi.
Men özümni derslarimni içinde hali hamisha aytaman, 30 bala tayyorlasam, 30 ham na olmaydi. Like 7 olmaydi, seven ya plus içinden ham pes oladi, onlar ham bo'ladi baribir. So great one. And we have also questions about your exam experience, by the way. Like, how did you feel during your last exam? You know, dokuz çıkardınız mı? How did you feel? Be Yeah, honest. well, You can, you know, let your emotions out. The last exam, like many people often say me like you take exam very often, so you may not have any stress during the test. But believe me, I know. The stress gets more intense. Yeah, the stress is kind of compounding, you know, like getting worse and worse, more intense all the time. Even I remember my last exam, my hands were literally shaking in listening. I was just holding my hands like this and typing my answers. Ya dum stress katta har safar topshirishdan, lekin 9 olishdan основном sekretlardan biri uyda performansam постоянно yaxshi, zo'r, listening readinglar yaxshi 9lar chiqarishim mumkin va yana bir asosiy sekretlardan biri aynan buni o'ta yuqori levellarda exam panicni shug'ullanib bilishimiz ham. Yes. Men o'ylayman I should have scored 9 much earlier, because when I got those 8s, when I got those 8.5s in speaking, in writing, so shu vaqt уже I deserved 9 a long time ago. Lekin shuni moment bo'ldi o'zing bilan topshirganimizdan, nada Decemberda writinglarim, speakinglar zo'r, hamma narsa konkret kelib turibdi, listening, readinglar, listening, readinglar, hamisha 9 chiqadi narsa. Ya'ni I deserved it earlier. Lekin exam holatini handle etib bilishlik, aynan examga moslashib bilishlik ham important faktor bo'ldi va shu oxirgi examda shu narsani amallab bildim deb o'ylayman. Exam bosimi bilan ishlab bildim. Endi bu doğrusu give up etgan holatda topshirish orqali bo'ldi va ko'pchilikka aytaman, don't consider your exam to be do or die. Ya'ni prosti ko'pchilikka aytmadim exam topshirayotganlarni. Sabab aytsam bosim yana ham ko'pchilik bir narsa kutadi, Shohrukh yana ham test topshirayotdi. Hech kim aytmoqda. Даже oilam xabari bo'lmadi. Nera borayotirsan, hozir ishga borib kelaman deb. Uyda ham xabarlari bo'lmadi ko'pchilikni. Bu chiqdim, topshirdim. Ya'ni bosimsiz, chiqsa chiqsin, chiqmasa chiqmasin va yaxshi bosimsiz atmosferada yaxshi o'zimni maksimum cho'qqimni perform etib bilish hisobini speakingda ham, writingda ham, endi reading joylashtirib qoldi. Reading passen again, passen it 9. Bu safar kind of some technical mistake bo'lmoqchi possibly. Lekin one skill retake'ni o'zi men aytgan bo'ladim, main examimdan keyinroq bo'ldi men uchun. Because hamma narsa was at risk, you know. One skill retake'da readingni topshirganimda bu main examdan ko'proq bosim his etdim. Sabab o'zi o'ylab turibman, qo'limda 9. Like hozir bir ошибка yetadi. Va test o'rtacha, normal qiyin emas, lekin qismdim o'rtacha lekindan. Sababi bizda bu IELTS readingda ko'pincha qiyin, osonroq va o'rtacha leveldagi savol bo'lsa 39 ham bilasan, 8.5 bo'lib ketishi mumkin. Men o'zimni qiyin tayyorlab kirdim. Doqonsa qiyinni bir 39 bo'lsam 9 ni qo'yib ber. Qiyin narsa tayyorlab kirdim. Sal tamom u darajada qiyin bo'lgani yo'q va thank God I could finally you got it. Finally I got it. So great. Now, işi qisqacha aytib ketaylik. Tip advice-din. Studentlar birinchi imtihonga kirgan vaqtda bilasiz, listeningdan boshlandi-ku. Hali first timer, shu birinchi topshiradigan studentlarda listening sectionda shu 1dan 4 adam from first to fourth question. Like concentrationlar ham yo'qolib, heyecanlanish bo'ladidan. Shu vaqtda quloqlarini headphone taqqan vaqtlar ham noise turundan bir mindat qo'llari shaking etib, you know what I'm saying? O'zim number can spell out bo'lgan vaqtlari heyecandan bo'ladidan 1-2 answer o'tirib berishlari mumkin. Shu vaqtda menimcha 99% of students o'zi mentally dead. Doğru stress ko'p bo'ladi. Meni o'zimda ham yoda birinchi, ikkinchi savollarni aynan listeningdagi spellinglarni o'tirib beraman, numberlarni o'tirib bergandim. Funny taraf multiple choice keyin savollarni topasan, o'tirib berish. Tavsiya bergan bo'ladim, testga girmasdan oldin o'zim listening biroz ishlash emas, test. Просто recording, audio, podcast bir narsa eshitib girish va testga girgandan keyin ham ko'p o'ylamang. Shu atmosfera, muhitda har
chet taraf hamma qaravermay, ko'pincha ko'ramiz, student girib oldi, bir xonada masalan paper exam topshirib turgan bo'lsa, 100 odam o'tirgan bo'lsa, men qarab, ne gap, o'zini ekstra bosim berajak. Men paper testda oxirgi girganim 3 yil bo'lsa, endi to'g'ri CD-da u darajada katta muammo yo'q. CD-ga girsam ham, paperga girsam ham, o'tirdim, atrofimga qaramaslikka, Just focusing on your stuff. faqat shu table'imga qarab o'tirishga harakat etaman. Sababi uyda ham shu muhitni yaratib qo'yibman-da o'zimga. Shunday bir table'im bor, test ishlaganda faqat shunga qarab shunday ishlayman va shu yerga o'tirdim. Uyda o'tirganda ham o'zim examda o'tirgan o'zimni feel etaman va examga borib o'tirganda ham uyda o'tirganning o'zimni feel etaman. Hech bir cheta stare atmin, boshqalar bilan ishimiz bo'lmin. Şəsək mənimcə stressdən qutulsaq bo'ladi. Yes, of course. Mənimcə birinchi ishi bolalara stress bo'lgan narsa expectation bo'lsa kerak. Parental pressure, ibanda peer pressure bor-ku, shularga qarab turib, ularda stress ko'payib ketib, hozir agar buni chiroqlashtirib qo'ysam, как будто yangi survival on the line din, o'lib qolacak din filatadilar. Shu mənimcə katta problem bo'lsa kerak. All right. Now, we got a lot of questions, by the way, a lot about your writing and speaking. Which one do you want to start with? Writing, my favorite Writing, one. of course. You scored 8, band 8, impressive band 8 for your writing portion. At Seven least times. Mention this as well. God damn it, 7 times, baby. Birinchi scores, I think, what was your first writing score? 5.5. 5.5, guys. So for writing, I That's think I got ridiculous. every possible band score. I started with 5.5, then 6, 6.5, 7, 7.5, 8, until 8 every possible band score. Not 8.5 yet. Yeah. So great. Birinchi 5.5 bo'lgan. Endi shunda hamma levelni ko'rgan bo'lsangiz, qisqacha difference aytib bilasizmi? Masalan, ko'p studentlar kuri vakaba fokus beradi-ku. So what do you think sira transform etib bergan scores? Pastroq bo'lgan band scorelardan men 5, 5.5, 6, 6.5 lar, 6.5 dan shu narsam bor edi. Asosiy maqsadim meni communicate etishimiz, impress etish bo'lgan past, ya'ni yuqori level so'zlar, yuqori level grammarlar bilan, yana 5.5 6larda shu yuqori level grammarlar va so'zlarning accuracy'da mistake'lar bo'ladi. Shuning uchun ham 5.5 6 levellar основном. Уже 6.5da accuracy problemlar kamaydi, lekin still languages are natural. Ya'ni shu 6.5da ko'p stuck bo'lib qolganman-da, shu levelda boshda grammatikani o'ylab, so'zni o'ylab, keyin shunga ideya moslashtiraylik. Boshda so'zni ishlatish uchun nechta ideya aytsam bo'ladi. Ya'ni 6.5 larda odatda bu bol o'smaydi, natural bo'lmaydi hech qachon language'imiz. Endi 7, 7.5 va 8 da ayniqsa, 7.5 advancedlik ham, naturallik ham hammasi joyinda. Lekin ko'pchilik aytadi, complexity shart emas. Yo'q, hozir 8 writing olish uchun complexity kerak, lekin farq to'g'ri 6.5 ham san bar turgan complexityni bar turibdi. 8 ham shu complexityni. Farq 8dagi complexity, natural complexity. Bu flowda, ichida smooth o'qiladi uni ish. Xalaqit bermaydi. Ya'ni bir qaraganda meaning hammasini tushunib, natib o'qib turasan. Lekin sentencelarning ichine girib detalni analiz etaman desang, har bir sentence'da bir advanced structure bir narsa chiqib keladi. Ya'ni bu yuqori levellar baribir complexity kerak. Faqat simplicity bilan task achievement va CC yuqori ball olishimiz mumkin, lekin IELTS'ni o'zi clearly state etib qo'yibdi bizada lexical resource and grammatical range and accuracy. Range and accuracy. Buning uchun bu kriteriyalarni qo'ygan IELTS agarda muhim bo'lmasa. Ya'ni hozir average language bilan average score olamiz. Language matters. After all, IELTS is a language test. So advanced languages is important, but it's also the matter of how natural those advanced languages. So qisqa aytib qo'ysak, 5.5-6 accuracy hali muammolarimiz ko'p. 6.5 advancedlik, 6.5-7dan ham ko'pincha advancedlik bor. Naturallik kam, уже 7.5, 8, 8.5 higher scorelarda advancedlik natural yo'lda, tabiiy yo'lda produce etiladi. Of course, shunda 6 bilan 6.5 narsa qoladi. Ve de birinchi o'rinda language prioritize etiladi, like over ideas.
Lekin 7, 7.5, 8 ta main menimcha probably focusimiz idealarda bo'ladi. Is that correct? Yeah. Let's move on to questions related to speaking. Speaking nechadan boshlanadi Shohrukh? Speaking ham 5.5dan boshlayman. O'zimni But the difference is like with speaking I get every possible band score from 5.5 till 9. I can say yeah, so exactly. till 9. Full maximum. Yeah, 5.5. Yeah, nice. Yeah, Nice. 6, 6.5, 7, 7.5. 8. Because in my first IELTS exam I got 6. My listening and reading were 6.5. Writing and speaking were 5.5. The boys, yeah. 5.5dan boshlangan. Shunda no increase beradi. Bedam endi vocab hammasidan muhim-ku endi. Like writing and speakingdan muhim. Endi va lekin 25% ni tashkil etadi vocabulary o'zi. Fluency haqida ko'p bolalarda problem bor bilasiz. Hesitation bor. Bu hesitation'da menimcha ikki sabab bor. Birinchisi communication problem. Hali o'zining tilida stranger bilan normal gaplashib bilmaydi. Like studentlar gaplagan vaqtda qaltirab qo'llari shekatib, you know, confidence yo'q. O'zini tilida gaplab bilmagan bo'lish ikkinchisi o'tganda stress 10 barobar bo'ladi uni. Because hamdasa kallada translate etib, u bol odamga qarab tutdi, insholar navaq haqida o'ylab tutdi ekan degan narsa holatda. Fluency. How can we develop it? I always urge my students to develop first of all thinking in English. Sababi aytganim tarjimadan bu yerda fluency pasda ko'pincha students think in Uzbek, then try to translate into English. In mind. Yeah, it takes time. Va yana bir risk, bu yerda o'zbekchada o'ylab turgan vaqtimizda o'zimiz bilmagan so'zlarni, bilmagan grammar, angliyskida bilmaydigan vajlarimizni o'ylab qo'yamiz. Даже men ham English даже 9 asam bir narsa odam clarify etib olin. 9 doesn't mean a native level. Ko'pchilik native umuman boshqa narsa. Native level umuman boshqa level u narsa. To'g'ri readingda native yuqori ball ololmasligi mumkin pastdan, writing yuqori, lekin listening, speaking, language o'zi natural, native level umuman boshqa daraja. Boshqa level u. Va shu yerda aytmoqman, ya'ni men o'ylayman angliyskida o'yladimmi, o'zim biladigan so'zlarni, hamma so'zni bilmayman in English. Biladigan so'zlarimni o'ylayman va smoothly it doesn't take me much time to produce the language. Va o'zbekchada o'yladik, bilmaydigan so'zingni o'ylab qo'ydim, bo'ldi u. Qattiq shu yerda. Yetib keldi. So great one. So that's the fluency advice bo'yicha zo'r advice berdilar. Shohrukh shundasa, imagine hozir o'ylab tursangizlar, o'ylaganda fikr o'zi talent tutdi kallada, shu gapni aytadigan vaqting kelganda sira chiqarib bilasandan. Lekin ashi miyada ko'p o'ylanmaydigan studentlar, you know, kelladam grammar, vocab formula check bo'lib ko'p o'qiladi, keyin u ko'p o'qigandan ham ko'ra indamdusalar ham zo'lik, they mumble. They mumble so hard. You know, deb. And it's embarrassing ham desa, menimcha bolni tushiradi because of, you know, lack of confidence. Now, let's moving on to part 2 by the way. Part 2 bo'yicha. Part 2'da bilasiz eng katta problem studentlar 2 minut gaplatish. 2 minut gaplaganlarida gapladilar fluency bodab, lekin coherence bo'lmaydi. Biri tog'dan, biri bog'dan, you know, boshda introdan boshlab, tushuntirib kelib, detail background berib, keyin future'da davom etmaydilardan har vaqtdan gaplaydilar. Har edan. So, nishab like a storyteller bo'lish kerak u part uchun. Storytelling is development. There I wanted to stress the importance of note taking. Sababi past band scorelarda 6.5, 7 o'zim olib yurgan vaqtlarim I never made notes. Shu darajada o'zimga confident, menga not kerak edi. Ya, notsiz ham gapirib bilan, gapirib bilaman 2 minut. Lekin bu 2 minut gapirish haqida emas, part 2 is about like it's all about how you speak for 2 minutes. Storytelling. Yeah, it's not about if you can handle that 2 minute talk. It's all about how you handle it. Yeah. So shuning uchun note taking da va bu note taking ko'pchilik nodab o'ylaydi. It's about like an idea finding uchun berilgan, idea topib olish uchun kerak deb o'ylaydi. Men aytaman, bu idea uchun emas, bu ideani organize etish uchun. Ketma-ket. Sabab idea mustaba part 2 topics, common easy topics there. Describe a time when you read a book. Doğru kitap okumadan olabilir. Lekin still alif box okugansan-ku deyman. Yani kitap okugan moment. Oddiy narsa. Time when you visited restaurant. Now restaurantda bormaganmisan. Borgansan-ku shuncha. Now idea tapasan diyecekman. Buning questionlara. Lekin ideamiz ko'p, prosto buni organize etish 1 minutda erishishimiz kerak. Yani now gapiramiz boshla, background near then description, opinion. As you said, like we also have to aim for coherence. Va criteria speaking aytilgan fluency and coherence. Sababi coherence bor joyda fluency yaxshi bo'ladi.
aynan shu coherencega erishib bilsak va bu gapirib turganda tabiiy holat coherence'ni yo'qotib qo'yishimiz. Notesiz va preparationsiz boshlasak. Shu 1 minutni qarash kerak, ideya topish uchun emas, coherence'ni yaxshilash uchun berilgan vaqtda va to'g'ri foydalanishni o'rganish kerak. Of course, şurada studentlara qo'shimcha maslahat tariqasida part 2'da o'zi inglizchani qo'yib turib, o'zbekcha gaplar ko'rsalar. Umuman, like bir new topic olib, o'zbekchada 1 minut yollanib, agarda note bo'lmasa, degan hali o'zing tilingda ne yanki deylar, ko'zan ne yanki eng qolmas so'zlar. Oshlar ko'payib bo'ladi. Shunda note taking main purpose organizing your thoughts. Yeah. Is that correct? Beautiful. Now, speaking da, ishida vocab bo'yicha meni questionlarimiz bor. Vocabulary speaking uchun necha bilganamiz? Neden? Menimcha kitob turgan kitob. Lexicology, I'll say, is quite important. So'z o'rganganda o'zi lexicologyda baholanadigan yana ham shunday bir narsalar bor. Precision degan narsa bor. Precision, aniqlik, exactness degan narsa bor. Tilni ikkinchi til sifatida o'rganib yurgan odam oddiy, masalan, inna, needle degan so'z. Oddiy so'z. Bir yerdan qidirib turibdi inna. Nav qidirib yursin desa, inna so'zini bilmagan odam, lekin vaziyatdan chiqadi. Men shunday narsa qidirib turibman, hozir tikadi o narsa deydi, topsam ko'rsataman deydi, ya'ni boshqa vaziyatdan chiqadi. Ya'ni speakingda biz advancedlik degani asnoviy precision degan bo'lar edi. Aniqlik. Needle oddiy so'z, lekin shu holatni vaziyatingga to'g'ri clearly explain etib beruvchi so'z. Sen car signal dedik. Ya'ni my point or car honk dedik, ya. So ikkisi honk signal. Beyond so'zmi? O shunday level. Oddiy so'z, lekin nowda different car honk vaziyatni so'zi, faqat nima bilan ishlatamiz? Car bilan, mashina bilan ishlatamiz. Ya'ni precision aim etilishi kerak va bu precision shu har xil kontekstlar o'zlarimizning expose etib o'rganishni kitobdan emas. Kontekstlardan o'rganishni tavsiya beraman. Sen bugun education haqida podcast eshitdik, artikel o'qidik. Obviously ko'plab precise so'zlarga duch kelamiz. Yoki sport haqida va shu precise so'zlarni keyin incorporate etish, harakat etishimiz kerak speechimizning ichine. Of course, bedişi advanced wordlar hakkında vocab bo'yicha, lexicology bo'yicha I guess a lot of misconceptionlar bor. Nasıl yangi pronounce etish qiyin, yo uzun, yo spell etish qiyin bo'lgan so'zda advanced emas, o'sha topicga related bo'lgan. You know, masalan, education bo'lsa, uni topic so'zlik just pencil bo'lsin. Yodimda birinchi 5,5 olgan vaqtimda speechimdan what was the word like? Undoubtedly, synonym, indubitably, something like this. It was. I used the word like in part 3, saying indubitably, even pronunciation must yamagan vaqt. Indubitably, like examiner, keyin o'zimcha ichimda narsa yorib tashladim. Indubitably qo'ydim, yorib tashladim. Skor 5,5 va indubitably dedim. Va indubitably bir so'z bo'lmay shunday so'zlarni yorib tashladim. Ya'ni yodlar, fillerlar yodlaydi ko'pchiliklarni, shunga o'xshash fillerlar, uzun narsalar, boshqalar ishlatishga harakat etadi. Aytgandek precision, aniq holat, topic based wordlar deymiz, shularni. Yeah. Folks, barishamiz. So, great one. Now we got questions. We can, I guess, move on to Q&A. Questions were because yesterday Telegram'dan, Instagram'dan question called the center. Common questions was up. We have a lot of questions. God damn it! Let me sort out a couple of them. First, why A+? A+ Foundation that is done establishment. And why A+? Yeah, 5 years ago I founded A+ Academy. Gave it the name after coming back from China. China's A+ student adam. And I wanted to make more and more people A+ students. A+ one the marking system da bilamiz. Highest, in top. Даже 5'dan 5'i. Mesela A bar and A+. Like excellent. Yeah, we wanted to contribute to the success of our society. Yeah, making more students straight A student and allocation straight A students. Yeah, cool A aladon. Great. Qaysi skordan qaysanga chiqish eng qiyin bo'lgan? 8,5dan 9 Kev o'ylandim. As I said, like I took 8.5 like 15 times, more than 15.
I lost the count seriously. Sen ama Merak aslında ettim. kinası website'a girsek tavşanan sertifikatları sokuyor. Var şimdi Ya, çok. tedelegan savşan. Yakında sertifikatlarını yakıp bizden video işlemiz. Böyle işlep çıktığını köpek ya. Ya giveaway atıp sertifikatlar sağlam oladı. So great one. In the beta, we got teaching credibility da koydular. Taza beta 7 aramagan. Memçe başka sentlerden çıkarlar. Samasa soruptular specifically teaching credibility. Like teaching hakiki bir studentle işana don, respect don, and as a qualified teacher boluş için. What do you think are important? Experience. Experience. Yeah, the most important thing is I would say experience, responsibility, willingness to sacrifice everything for your job, because I remember there were times when there were quite important family events, even when my grandmother passed away, I still was standing and giving classes. Because of Yeah, responsibility. so that's what I think made me. So the responsibility towards my job, the passion towards my job, and the fact that I don't do this for money. Yeah. But it doesn't mean I'm not earning money, you know. I am actually earning, but as I'm doing it out of passion, responsibility, Money comes to you. yeah, money comes to great teachers. Great teachers, 100%. Now, şunda kısaca atıp açsak, I believe you need to put your students above your own needs. Yeah. Right? Otherwise, I don't recommend to launch on this career. There are lots of other. What do you think about that? Yeah, shuning careerlar köp, cemiyete less effect baruvchi. En important bu medicine and teaching, education. Shuna ready bolsak they are tanlashiyek, because yeah, society in many ways depends on these professions, you know. Great one. Now, şurada hala onu en ahırda başlayayım, lekin hazır verarım, because it's getting interesting. Like 9 aldınız, memnunca 9'dan keyin başka skor yok. So now plans var. 9'dan keyin No, baba başka. Davuldan koysaysam da tamam mıydı? Anyways, işe education üzerine personal achievement taraflama. Yani kar parlant duramıyor. You know, personal achievement. Kar parlanam, kar acakim yok. Alacak BMW alamanda oturan keyin ayttılar Shokhrukh'a göz deyadi. Öyle kıladılar göz. Ya, indi mende özüm maşinalarim köp-ku, biləsən. Dan hammasını özü qoşub satıb nə etsəm mən bərədi o 2 dana. Prosta mən pəsrak, ortaçarak gözə görürəm. Bundan gedəm. But professional achievements, I'll say I'm planning to take SAT exam soon. Yeah, matematikada zor bolğan məndə verdim, but I need to get back to the grind, you know, because I forgot lots of things. After SAT, I don't know, like CELTA definitely is on my priorities list. Summer bus versə olur. Yeah, summer planım, xuda xahlasa CELTA exam alıb, səbəbi teacher sifətində köp nərsələr öyrənib biləməndə oylayman və köpləb yenəm studentlarını indi o 9 alışına bizə contribute etmişiz ki, yolunu açdıq. Centrum üstüne уже данный моментdə yetilib köpdürüb sınası. Yani şu nərsə üçün indi işləməsi xuda xahlasa. Great one. Now we got a very interesting question. Eğer de like prestigious universities job offer etkeninde, you know, professor bolsun, işe language acquisition, linguistics sahasında işlemeliyiz. Prestigious university. Yes, let's say bir de abroad. No, mən özümü ready da feel etməyəm for prestigious university professor üçün, səbəbi bu linguistics başqa nərsə o içindəki. Məsələn, mən biləmən dilini yaxşı işlətəmən, lakin I can't explain the difference between hyperbole and I know like idioms, maybe I mean like language, yəni şunun yerləri var, expert işlətiş, başqa etiş və linguistics is also kind of in many cases about language literature. I don't consider myself to be ready, but I would accept the challenge. Yani to work harder on myself. You will definitely get better. Challenge-ni lekin accept possibly etərədim və qatdıraq işləb. Possibly I would acquire master's degree for this. I don't have master's yet, so şularını alıb accept etərədim. Lekin it doesn't mean I think I'm ready for this now. Let's move on now. Bir de IELTS addiction degen topikimiz var. Spesifik şeyler koyutmaz. Relevant I believe. Bir de studentler yaz koyduğun 2-3'ünde ba teacher'ıma özümü xaxlağan skorunu aldım. Lekin məni saxam başqasından geçişim gerek bolsam,
içimde urge, içimdeki fire hala IELTS'a bo'lgan tugamagan, lekin IELTS kerakmidi. You see? Why? Yo, IELTS kerakmas. Shu nechachaysan? So'kadan gap keldi-da. Evvelden bir pet veramiz. Nechachaysan? IELTS kerak. Oylan kırasanız bizden Özbekistan'da bakarız. Umuman, şu IELTS ibanda yer tapşırsa üzerine yetedi, lekin tapşıra Sen ben de şu studentlar, doktorlar. Bardan meditsinanı öğren, sen you have to save people. Erteng bir kesel bolup kese. Yap kesel bolup kese İngilizce söyle. Daha laf vermesin. Sahan nerede kaptırtsa? Yes. Banisa baramız, köpçelik doktorlar asır qualified emez enough. Sana çılnava gerek hadi. Sahan öğren hemen yes. Şunlar sen realize etip biliş gerek. Eğer addiction haligacha bolup durma, значит başqa tanlab qo'ygan sohasini passion yaxshi emas va o'zgartirish mumkin still. Agar language addiction jalb bo'lib turgansa, vaqtida o'zgartirish kerak. O'zini sohasini passion bor odam u boshqa sohaga addiction develop etib yurmaydi. Yes, of course, şuradaki ana misconception'ımız hem 7 dal şart emas. Do you think, 6 yarım, 6 eğer enough bo'lsa, just get it over with. Doktorun o gerek etti. Mesela davalanmaka bardın IELTS 7 bolsa sizde davalanaman demeysen. Ne gerek ya? Yes, of course. Okay. Now, bir ChatGPT degan qo'shlarimiz bor. ChatGPT masalan siz vaqtdan bo'lgan, menimcha men vaqtdan bo'lgan. ChatGPT 22 yilda chiqdi hali. Shu ChatGPT'dan bog'larni endi bilasiz, ham yaxshi ham yomon taraflari bor ishlatishni, kallasida o'zim bilasiz, yoki essay, question berbersiz, to'g'ri toshab, exactly ko'chirib o'zim yozdim deb keladilar. Like foyda zararlari, what do you think? Tak, ChatGPT yaxshi biznesimizga zarar bo'lsa olmaytin. Hozir shart emas o'zi teacherga borish. To'g'risi, yaxshi language o'zi tushunadigan bola, research etib biladigan bolaga o'qituvchiga borish hozir shart bo'lmay qoldi. Online kurs ham kerak, hech narsa kerakmaydi. Because ChatGPT yaqinda shu shokda no question writing tashlasak ham feedback berib yotibdi. Reading nuchunnak given bo'ldi, explain etib ber desek ham tushuntirib berib yotibdi. Endi to'g'ri, u tushuntirib bergan tushunish uchun ham bir narsa kerak. Shu ko'pchilik shu foundation leveli yo'q sababli yaxshi research etolmaydi. Advantage'lar ko'p, bu katta tema. Disadvantage'lari misuse etish. Responsibility'ni ChatGPT'ga berib qo'yib turibdi ko'pchilik va ko'chirish, copy etish, copy etib turgan narsani hatto tushunib copy etishning ham benefiti bor. Lekin tushunmay copy etib assignmentni bajartirish bu just cheating yourself, nothing else. So foydasi ko'p ham, responsible va immature bo'lmaganlar uchun zarari ham ko'p lekin. Yes. Menimcha ChatGPT bo'yicha studentlar adden bir lesson o'tib bersangiz ekan. Yap. Dumam o'zini uyga tashlasak lekin shu biznes zarar. To'g'ri tushungan odam orasida hozir beni qirqib studiya. Right. Now beda stupid questionlar bor. Zali bularni so'rab beraman. Hamma bilsin. Javoblarni eshitib olasizlar kellasizlar. Anyways, now we got blitz questions. Blitz'ni olgan qisqa tushuntirib blitz deganimiz qisqacha. Savollarni fire away aytaman. Answerlar ham fire away bo'ladi. All right. Now first, Fransız tilini çaklamakta öğrenmişler. Oh my god. Fransız dilini. Fransız dilini. Oh my god. God damn it. Menimcha Xitoycha. Xitoycha degan bo'lgan. Fransız dilini. Fransız tilini bilmayman lekin. Xitoy tilini çaklamakta öğrendingiz. Xitoy tilini 8 oyda 0dan C1 level'a. Speaking and bada, Speaking yap. Hamur ketib ediniz. Yap. Great. Second of all, 0dan 4 ayda 5,5 alsak bo'ladimi? Bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Necha pishingiz bor dedilar? 7 pishim bor. Men bilan 3 tane men uchun to'xshidi. Ko'payish, yaqinda ko'payishdik biznes pishganlar bo'lsa kommentda yozinglar hozir. Ikki narsangizlar, bonus. Cheaper. Great one. Lamborghini qancha olamiz dedilar? Lamborghini yaqinda studentlarga podeshat bersalar, karta nomerlarini tenda qoldiramiz. Shosharimiz Lamborghini. Business admin domlachiga aytib odamga qiyin ozgina. Yes, of course. Lekin olaman desalar, studentlar podeshat bersa. Well, IELTS uchun grammatik kerakmi? Qisqacha aytsangiz bo'ldi. Kerak. Grammatikasi bo'lmaydi. BYD or next year?
Hyundai sanat. Yaşadı yine maşinada maqtab Yeah, ketdi. because that was my first imported car, you know. Yes, of course. Birinchi We inamarkan. can talk about values. Menimcha personal attachment bo'yicha baribir Nexus bo'lsa Nexia kerak. 3 birinchi mashinam. Sanatcha birinchi inamarkan. Yes. BYD eng rasxodi kam kiysaman foyda mashina. Ha menimcha comfortable bo'lsa. Yeah, eng comfortable. Comfortable bo'lsa kerak. Great one. Endi beda traveling bo'yicha questionlar bor. Traveling bo'yicha nera travel atasangiz bor? Qisqartirib ayting. Yaqinda xudo xohlasa Makkaga ketib borayotirman. No what? Bor edi shu narsa. Pilgrimage da selfie tushgan aka. Men bu yerda bo'lganman deb aytish. Men qo'shilmasdayman, qadajimlar. Makkaga aytish uchun. No, because you like an earlier asked the question, what did you sacrifice for IELTS? I sacrificed it a lot. There were cases when I even sacrificed my face. Now I have to regain that, you know. So being closer to God. Yeah. So that's why planning it. Then yazda possibly around Europe yaqinda bir eğitim teklif bor qoldi. Schengen ishab yurtda ekan, so'ndim, shogirdlarim so'zlar. Schengen viza olib beraman deb, boshqa zo'r. Yaxshi dedim. Shu umradan tashqari just to have fun, to relaxation, you know, relaxation. Yeah. Qaysi country? Next kellaysiz yozgan ayting. Endi Taylandda umradan oldin borish kerak edi. Umradan keyin. Qolay Tayland. Yeah. Turkiyada bo'ldim, ko'p qancha Europe. Europe. Yeah. Like France. Yeah. Spain, Italy. Germany. Okay, good. Possibly, good, yeah. Good. That makes sense. A couple more questions, then I guess we can wrap it up. Right? Cool. Beda, could he tell the study plan for taking higher score? Menimcha probably 7+9 beda. Specific plan bormi? Yeah, study planimiz Telegram kanalimizda bor. Tashab qo'yamiz. Gününe agar exam topshirishdan kelib chiqib 5 soatdan 10-12 soatgacha o'qish tavsiya etiladi va shunga moslangan plan Telegram kanalida bor. Bu o'tib topsalar bo'ladi. So great. Beda intake bo'yicha ham ko'p savollar bor. Intake so'rab bordim, lekin intake yo'q ekan, shuning uchun qabul etmabdilar. Intake hamma studentlarning vaqtini moslashlarni ko'pchilik o'quv markazidan kompyuter etadi. Ko'plab o'quv markazi xohlagan vaqtda borsa qabul etib ketadi. Sababi xona bo'ladi, joy bo'ladi, xohlagan vaqtda available bo'ladi seat. Bizda uning emas, intake'lar bizani social mediada kuzatib, faqat yilda shu 2-3 marotabadan olib boramiz. Shu aytilgan vaqtda qabul bo'ladi, boshqa vaqtda gruppalar odatda qo'shilmaydi. Yes, of course. Menimcha xatomi? IBANdan gruppa xohlagan vaqt qo'shilib ketish. IBANda 1 oylik material turgan. It can be a huge struggle. You know? 14-17 yosh bolalarga noma'sat beradi Shokhrukhmirzo. 14-17 yosh bolalar. Tek 14-17 yosh bolalar to'g'ri krug shakllantirishni sababi. Peer effect haqida yana ham gapirdik. Yanımızdaki adamla doğru yolda bo'lsa, bizlar ham baribir shu yo'lda bo'lamiz. Men ham Chinese o'rgangan vaqtim bir jo'ram bor edi. Shundan motivation olar edim. English o'rgangandan postoyanni shu motivation is kind of important. Buni odatda atrofimizdagilardan olamiz. To'g'ri krug shakllantirish kerak. Hozir bir yerda stuck bo'lib qoldim. Study at Tukman yo ishachak bo'lib Tukman, lekin bu yerda stuck bo'lganman. What should I do? Stuck neydi stuck bo'pti? Bir yer. Metaphorical meaning. Bir yerda siqilib qolmanda. Come on. Endi agar stuck bo'lgan yerni bilishaydi. You probably metaphorical meaning barligan. You know, hayotda purposeless bo'lib qolgan menimcha bu taraf. Endi hayotda maqsadi yo'qolgan bo'lsa, endi bu taraflama men ko'p narsa ayta olmayman, sababi u moment o'zimdan bo'ladi. Aytdim, men teacherman, language bo'sha yuring aytib hozir aldab qo'yish rostdan. Sen immundet hayotni o'zgartirishing uchun stuck bo'lib qolgan bo'lsa, demotivate bo'lmaslik kerak. Bu hammada bo'ladi u jarayon. Hammada bo'lgan va bu o'tib ketadi. To'g'ri yo'lda, to'g'ri teacher topishni tavsiya beraman. To'g'ri motivation olib ishlashga davom etish kerak. So great. Final two questions, okay? Birisi foreign studies are related menimcha. Chetga borib o'qisak, keyin baribir qavrash kerak expenselarni. Shu vaqtda at the same time working and studying bo'lsa, studyga yomon ta'sir etmaydi degan question bor. Aytadi.
Men doğrusunu aytayım, onu ustidan ko'rmaganman. Ham o'qib, ham ishlab, ikkisini ham dumzo'r atib yurgan. Ya'ni ishlash davomi atadigan ishi og'ir ish baribir ko'p holatda bo'ladi. Agar specific skill'lar yo'q bo'lsa, balki bor zo'r, masalan, men Koreyaga borganimda duch kelgan holat, koreys tilini bilsam, shunday takliflar bor edi, lekin bilmasam, specific skill'larim yo'q edi. Majbur edik koreyscha aytishga va plus o'qisham baribir koreyscha odatda obeddan keyin atildi, geshda atildi va boshqada atildi. Keyin baribir ya academically dum zo'r bo'lishimiz kerak, shunda scholarshiplar o'tib olishimiz mumkin va ishlashga na qolmaydi. Yaxshi grant programmalar o'tib olsak, yoki go'shli universitet tanlamagan holatda ishni o'zimdan tajriba olib, bir vaqtni o'zimda ham ishlab o'qib, lekin unda baribir sohada theoretical knowledge taraflama dumzo'r excel etib ketib bilmaymiz. Unda ikkisini incorporate etib, practice va na, unda endi tanlagan sohamiz masalan meditsina bo'lsa, hech etib bo'lmaydi to'g'risi. Unda bir vaqtni o'zimda ham ishlab, masalan, ofitsiantchilik etib, keyin meditsina sal keyinroq bo'ladi. Lekin business administration o'qib turgan bo'lsang, ertaga shu narsani o'rganjeksan, chiqib ofitsiantchilik etish, restoran biznesini ichidan noldan boshlab bir vaqtni o'zingda baribir tajriba olasan, bir narsa olib turgan bo'lasan. Til domlab o'jak bo'lsang ham, keyin baribir ertaga bir vaqtni o'zingda ham ishlab tajriba olib, birdan sen hech kim domlachilikka ish olib qo'ymaydi. Without experience, with knowledge. Great final question we got. Yediler uchun Niner gruppa qachon ochasiz? Tez ochaman. O'zbekda question'ni birinchi varianti o'zi ochasizmi degan question ekan. Ya, ochaman, albatta ochaman. Endi shuncha 9 oydan keyin bitta pul ishlash kerak. Xudo xolasa, ko'p gruppa ochaman, avvalo 1-2 gruppa ocharadi. Endi sen qachonligini approximately aytsangiz. Xudo xohlasa aprel o'rtasida tez e'lon etamiz. Shu umra safaridan qaytgandan keyin ochaman. Xudo xolasa. All right, I guess we are basically done. This has been a success in my opinion. Yeah. Final message'larınız to our students, especially bizden studentlar göre. If there is the thing that I learned from my journey, the most important thing is determination. Stick to your goals and never give up. Yahoo! Yeah. Let's go. Yeah.